Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Hozir yana iPhone 15 Pro kechidagi holat, ya'ni qanaqa iCloud'ini qo'yishgan, hech narsasini bilishmaydi. iCloud'ini ofitsialni olib tashladi. Mana ko'rayotganingizdek, o'zimizdan maxsus dasturlar orqali va hozir sizlarga chek qilingan variantni ko'rsataman. Mana Find My Device Off. Hozir endi buni nima qilamiz? Phone Street qo'yamiz. Street qanaqa bo'ladi? Mana ko'rayotganingizdek, mana bu dastur orqali street danni qilib o'ramiz va masalasi hal bo'ladi. Mana o'rtoqlar, sizlarga ishonchli bo'lish uchun achis danni ketdi. Ichida iCloud bor edi, ko'rdinglar? Keyin sizlar bilan birgalikda aktivatsiya qilib o'ramiz. O'rtoqlar, telefonimiz yondi. Mana ko'rayotganingizda iCloud holatida, demak, hozir mana uje iCloud yechilgan to'g'risida aytyapti. Endi aktivatsiya qo'yamiz. Nachat ketdi. O'rtoqlar aktiv bo'ldi. Mana ko'rayotganingizda endi yana bemalol iCloud qo'yib, xohlagan ishini qilsa bo'ladi. Versiya ko'tarsa bo'ladi, zbros qilsa bo'ladi. Xohlasa telefonni umuman o'tib olsa ham bo'ladi.